abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam kimni rizqining kengaytirilishligi va ajalining ortga surilishi xursand qilsa silayi rahm qilsin dedilar buxoriy muslim va abu davud rivoyat qilganlar avvalambor bu rivoyatda kelgan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uni qilishga amr qilgan ishlari haqida bu yerda kelgan iborani o'rganib o'tsak u ham bo'lsa silai rahim iborasi sila arabcha so'z bo'lib bog'lash ulash ma'nosini bildiradi rahim esa bizni o'zbek tilimizdagi bachadonga to'g'ri keladi shu ikki so'zni birlashtirgan iboraning ma'nosi bachadondoshlik aloqasi ya'ni bizda hozirgi kunda qarindoshlik aloqalari deb yuritiladigan ma'noni anglatadi alloh taolo musulmonlarga ana shu qarindoshlik aloqalarini bog'lashni qur'oni karimda buyurgan bu har bir musulmonning bir burchi alloh taolo tarafidan buyurilgan vazifasi hisoblanadi shuning uchun ham boy badavlat kishilar o'zlarini qarindoshlariga xayr ehson qiladigan bo'lishsa yaxshilik qiladigan bo'lishsa bu narsani o'zlaridan qilingan bir fazl deb bilmasliklari kerak aks holda alloh taoloning amri ana shu amrni ijrosi deb tushunishlari kerak buning muqobilida muhtoj bo'lgan kambag'al bo'lgan qarindoshlar ham o'zlarini boy badavlat qarindoshlari tarafidan qilingan ehsonlarni yaxshiliklarni xijolat bo'lmasdan ular ham ollohning amrini bajarishyapti bu berilayotgan narsalar alloh tarafidan bizni haqqimiz qilib belgilangan degan ma'noda xotirjam olishlari e, maqsadga muvofiq bo'ladi bu dunyodagi yashab turgan inson borki odamzod borki hammasi mana shu hadisda zikr qilingan ikki narsa uchun hayotini sarflaydi u ham bo'lsa rizqini keng bo'lishligi va ajalini ortga surilishligi buning uchun u hayot bo'yi mashaqqat chekadi ana shu narsalarga erishishlikni o'zini bir orzusi deb biladi bu hadis sharifda esa ana shu alloh taoloni amriga bo'ysungan kishi qarindoshlik aloqalarini o'rnatgan kishi ollohni amrini bajarish bilan o'zini vazifasini ado qilish bilan birgalikda yana butun insonlar orzu qiladigan holat rizqini keng bo'lishligi ajalni ortga surilishligiga ham erishar ekan chetdan qaraganda aslida silayi rahm qilib xayr ehson qilgan kishini moli kamayib qolganga o'xshaydi aslida esa alloh uni molini ham ko'paytirib unga baraka beradi va eng muhimi u odamni qarindoshlarini ichida hurmatga sazovor ham qilib qo'yadi shu o'rinda silayi rahm borasida bir muhim nuqta bor unga e'tibor berishligimiz kerak bo'ladi imom buxoriy abu dovud va termiziylar qilgan rivoyatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam silayi rahm qiluvchi o'ziga berilgan narsani qaytaruvchi emas lekin silayi rahm qiluvchi o'zidan silayi rahm uzilganda uni bog'lovchi deb marhamat qilganlar ya'ni buni ma'nosi shuki falonchi menga yaxshilik qilgan edi uni qaytarib o'sha yaxshiligini o'ziga ham qilishim kerak degan odam silayi rahm qilgan odam bo'lmaydi balki o'sha qarindoshchilik aloqalarini uzib qo'ygan odam bilan aloqa qilgan odam haqiqiy silayi rahmni qilgan odam hisoblanadi shunday ekan biz mana shu alloh taolo bizga buyurgan va rizqimizni keng bo'lishligi ajalimizni ortiga surilishiga sabab bo'ladigan ishga mahkam bel bog'lamoq'ligimiz kerak bo'ladi alloh asrasin mabodo qarindosh urug'larni ichida shunday biz bilan aloqasini uzgan kishilar bo'ladigan bo'lsa keyingi hadisda aytilgani kabi uni tiklashligimiz uni bog'lashga harakat qilishligimiz ana shu haqiqiy silayi rahm hisoblanadi alloh taolo hammamizga o'rganayotgan hadisimizga muvofiq o'zimizni qarindosh urug'larimiz bilan doimo yaxshi muomalada bo'lmoqligimiz ular bilan bo'ladigan aloqalarimizda xayr ehson va yaxshilik qilib mana shu aytilgan ne'matlarga إرش لي جمزة الله موفق عليكم ورحمة الله وبركاته.